Maryam Tillayevaning turmush o‘rtog‘i behayo suratlar uchun Karimovlar oilasidan uzr so‘radi. Islom Karimovning Amerikada yashayotgan nabirasi Maryam Tillayevaning turmush o‘rtog‘i Amiram Sardarov o‘zining Instagram sahifasiga turmush o‘rtog‘i bilan yarim yalang'och holda tushgan suratini joylagan edi. Shundan so'ng 5-avgust kuni u Karimovlar oilasidan uzr so'rab chiqdi. Maryam Tillayeva va turmush o'rtog'i Amiram Sardarovning birga tushgan ochiq surati keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Shundan so'ng Amiram Sardarov suratni sahifasidan o'chirib yuborgan va Karimovlar oilasidan uzr so'ragan. Men xotinim va uning oilasidan kechirim so'ramoqchiman. Hazil qilmoqchi edim, lekin muvaffaqiyatsiz chiqdi. Yana bir bor hurmatli Karimovlar oilasidan bunday noo'rin va o'ylamas xatti-harakatlarim uchun uzr so'rayman, deydi u. Shuningdek, Maryam Tillayeva surat unga yoqqanligini, uzr so'rash shartmasligini aytib, uzoq qoldirgan. Ma'lumot uchun O'zbekistonning birinchi prezidentining nabirasi Maryam Tillayeva o'zidan 13 yosh katta Amiram Sardarovga 2021 yil aprelda turmushga chiqqan edi. Ularning to'yi Las-Vegasda bo'lib o'tdi.